alkogol inson organizmiga genetik darajada ta'sir ko'rsatuvchi mahsulot bo'lib mutaxassislar uning standartlar asosida tayyorlanganini ham me'yordan oshirmaslikni tavsiya etishadi afsuski bugungi kunda joylarda tegishli soha xodimlarining tezkor tadbirlariga qaramasdan qo'lbola alkogol mahsulotlari tayyorlanayotgan yashirin sexlar aniqlanmoqda bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhada ayni shu haqida so'z boradi qo'lbo'la mahsulotlar inson salomatligi uchun zararli ekanligini bilib turib bunga qo'l urayotgan shaxslarning xatti harakatlariga tegishli soha vakillari tomonidan huquqiy baho berilmoqda o'tkazilayotgan tezkor tadbirlar davomida yashirin sexlar faoliyati fosh etilmoqda bosh prokuratura huzuridagi departamentning nukus shahar bo'limi tomonidan davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar vazirligi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda uch nafar fuqaro xo'jayli tumani sarjungul ovul fuqarolar yig'ini hududidagi xonadonda yashirin sex tashkil qilganligi aniqlandi ular qaratov nomli qalbakaksiz markali alkogol mahsulotlarini ishlab chiqarayotgan bo'lib ushbu xonadondan o'n ming ellik to'rt dona qalbakaksiz marka uch ming bir yuz ellik to'rt dona kapsula to'rt yuz to'qson to'rt dona qo'lbola usulda tayyorlangan alkogol mahsuloti uch yuz o'ttiz besh litr spirt va boshqa ishlab chiqarishda foydalangan tovar moddiy boyliklar ashyoviy dalil sifatida olingan shuningdek departamentning qalniko'l tuman bo'limi tomonidan ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tekshiruvda ikki nafar fuqaro o'z uylarida qalbaki aksiz markali jami uch yuz oltmish to'rt dona qo'lbola usulda tayyorlangan qaratov nomli alkogol mahsulotlarni sotish maqsadida saqlab kelayotganliklari aniqlanib ashyoviy dalil sifatida olingan mazkur holatlar yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda